O'rtasiga qaylani quyamiz. Qayla chetiga aylantirib to'g'ralgan ko'katlardan qo'yib oling. Qozonda tayyorlangan xamir hasip doimo quruq bo'lgan qozondagisi сочный bo'lar ekan. Endi yeb ko'rib baho beramiz. Mendan ketmagin yorim, bag'rimda gulla yorim. Sening sevgingda, mening sevgimda dillarimiz yayrasin, yayrasin. Hamma bilmasin yorim, aqlingni yig'gin yorim. Arazlaringni va nozlaringni sen yig'ishtirgin. Ajon deba dilni qilma vayron, achon deba senga jonim qurbon.